Robloxligimizda bugungi videoda obunachilar va bolalar bilan birgalikda ko'rayotganda mana shu o'yinni o'ynaymiz, bolalar. Bu o'yinda biz o'zimiz qutilarni sotib olib, mana shu qutilar ichidan, bola, асмырный narsalarni sotib olamiz va mana shu zonamizga асмыр narsalarni olib kelib qo'yamiz. Masalan, menda hozir birinchi qutida mana shu Keyboard Escape o'yinining klaviaturalari chiqdi, bolalar. Mana bunaqa klaviaturalar ustiga bosib turib, o'zimiz har bitta bosgan uchun 1 dollardan pul ishlaymiz, bolalar. Keyin buni kuchaytirsak ham bo'lar ekan, bolalar. Masalan, 100 dollarga kuchaytirsak, endi bu bizga sekundiga 2 dollardan pul beradi. Pulim ko'p uchun qaranglar. Ё-моё. Endi, bolalar, buni дальше kuchaytiramiz. Endi bu 4 dollardan bizga beryapti. Keyin, bolalar, buni kuchaytirib olgandan keyin mana bu yerda biz o'zimiz uchun ishchilar sotib olsak bo'ladi, bolalar. Ishchilar sotib olish orqali biz o'zimiz emas, ishchilarni ishlatamiz. Masalan, men bitta samurayni sotib oldim. Bu samuray esa bizning bazamizni ishlaydi, mana ko'rayotganingizda bu bazamizga samurayni qo'yamiz. Bu samuray endi mana bazamda soqqa ishlab yuradi. Mana ko'rayotganingizda вообще ko'p pul ishlayapti. 300 dollar o'tkazib yuboramiz va buni kuchaytiraveramiz дальше. Ishchi olding? O'zing amirchiga oldingmi? 500 dollar? Men ham oldim. 425 dollar. Yana kuchaytiramiz, bolalar. Kuchaytiramiz, kuchaytiramiz. E, o'yin qotib qoldi. Ha, to'g'rilandi, bo'ldi. Buni olamiz, bo'ldi. 70 ga 70 dollardan? Ё-моё, qanaqasi 70 dollar? Keyin bazamizni kuchaytirib, bo'ldi, mana bu yerda o'zimizni pullarimizga yangi narsalar olishimiz mumkin. Qutichalar ichida esa bizga Keyboard Escape mana shunaqa асмыр ga o'xshagan narsalar chiqadi, bolalar. Ye, endi boshlandi. Oy oy oy, bolalar, endi boshlandi. 4 kalik qutimi? Menda 3 kalik turibdi, o'shani olishim kerak. 3 kalik oldim, 3 kalik oldim. Давай, let's go, let's go. Nima? 3 kalik oldimmi? 3 kalik. Bola, ichidan nima chiqadi deb o'ylaysizlar? 30 sekund ochiladi hozir. 30 sekund ichida ochib ko'ramiz, bola, ichidan nima chiqar ekan. Yo'q, yo'q. Reverse ham bo'lar ekan. Nima? Yo'g'i? Давай, давай, let's go, bolalar. Hozir ochiladi, men qutichamiz ham. 35 ka pul. Bunaqa sariyog' oldim, mana sariyog'. Sariyog'ni qo'ydik, yaxshi. Mana qutichani ham qo'yib qo'yamiz. Buni ochamiz hozir. Mo'yna ochamiz. 35 ga oldingmi? 100 dollar chiqyapti menga. 250 ga tushdi menga. Ё-моё, 250 ga chiqdi. Mana pullarni ishlab olib, tezroq kerak bizga 250 ga. Ho'pit. Bunaqa narsa tushdi menga. Ё-моё. 20 mi? Yo'q, 250 dollardan beryapti sekundiga. Bitgan biz ishchi olib olishimiz kerak. 25 ga pul yig'sak, bola, bizga bitgan ishchi olib olamiz hozir. Hozir kengaytirishimiz kerak 3 ga pulga. Va давай, soqqalaman. Bos bos soqqalar ishlar ekanmiz, bola. Давай, давай, bularni olamiz. 25 ga qilamiz. Уже 25 ga pulimiz ham bor. Ё-моё, да, ketdi. Yana bitta ishchi olib turib, o'sha popitga qo'yib qo'yamiz. Давай. Yana bitta ishchi oldik. Bu ishchini nima yerga qo'yib qo'yamiz? Давай. San mana shu yerda ishlaysan, короче. Juda ham ko'p pul ishlashing kerak. Keyin mana bu yerda battir, bolalar. Bu qancha beradi? Oy oy oy, bolalar. Вообще dahshat berar ekan. Let's go. Да, menda ham. Ё-моё, buni kuchaytiramiz. Nima? Да, shuni menda ham shunday. Nima? Endi menda ham chiqqanda deyapman. Да, buni kuchaytiramiz дальше. Qanaqa? Tushunmadim. Yo'q. Bu yerda yangi narsa ochilyapti. 250 kalik olaman man hozir. 250 ga oldim. Ё-моё. Ichidan yog' chiqar ekan buni. Oy oy. 6 rosa ochardim. Ye, qanaqasiga? Yog' chiqdi ichidan. Ya, bola. 4 dizi battir, bolalar. Mana shu battir yog'ni mana shu qo'yib qo'yamiz. E, sig'mayapti-ku bu yog'. Mana buni ochish kerak ekan, короче. Hammasini ochib tashlaymiz. Yog'dan shekil, mana shu tartib qilib, ana qilib qo'yamiz, taxlab qo'yamiz. Keyin buni kuchaytiramiz dedi. Yo yo yo, qanchadan beradi bu? Bunga ishchi qo'yib qo'yish kerak ekan, bolalar. Mana ishchilarni olamiz, короче. Mana ishchi, ikkita ishchini olamiz. Bu ikkita ishchini mana bu yerga qo'yib qo'yamiz. Bu yerga bittani va buni yana bitta qo'yib qo'yaylik bu yerga. Yo, bu yerga bitta qo'ysa, o'zi bitta ishchi qo'ysa bo'lar ekan. Endi bu yerga qo'yib qo'yamiz. Yaxshi, bolalar. Mana bu yerda yangi crate, slime crate ochildi, bolalar. Buni ichida nima chiqar ekan, o'zi ko'ramiz. Let's go. Voy, nima bu? Slime'mi? Qanaqadir slime tushdi bizga, bolalar. Endi bu slime orqali nima qilsak bo'ladi? Bu qanchadan berar ekan? 200 dollar, 600 dollar berar ekan bu. Ё-моё. Kuchaytirib qo'ysak bo'lar ekan. Reverse ham qilsak, reverse qilsang mancha reset limit exclusive reverse asmr. Reverse everything is reset. Hamma narsa yo'q bo'lib ketar ekan. Reverse qilib yubordim men, bolalar. Oy oy oy, reverse qilib yubordim. Reverse qildim. Turkiyalik qani oldim, bor, turkiyalik narsa oldim. Ye, birinchi level pul yig'ish kerakmi? Bir nima, короче, bilmadim. Mana bu narsamiz hali turibdi bizada, yaxshi. Bunaqa narsa ham berdi klaviatura qanaqadir. 200 dollardan berar ekan sekundiga. Ё-моё, mana bosaylik-da bizaga. Mana shu zo'rroq. 8 gadan beryapti menga, 55 ga buni kuchaytiramiz. Zo'r, 17 gadan beryapti endi menga. 57 pul kerak ekan, короче, 750 ga pul kerak ekan. 750 ga pul olsang, menda hozir почти 750 ga kelyapti hozir. Ozgincha qoldi. Ye, nima degani u? Давай, давай, bolalar. Let's go. Bo'ldi, hammasi чётки. Buni olamiz. Так, rebirth qilsak-chi. Yaxshi, bo'ldi, zo'r. Yana bitta yog'imiz turibdi bu yerda. Yong'oz bu yerga qo'yib olamiz. Mana buni ham bu yerga qo'yamiz. Aka, videom deyapti. Да, конечно, video bo'ldi. Короче, bu yerga mana bu narsa ham tushibdi menga. Oy, bu nima bu eng qizig'i? Qanchadan beradi bu? Ye! Ikki kdan berar ekan, mana bu narsa. Sakrab yurish kerak ekan unda. Mana. 45 ga ekan buni kuchaytirish. Yo'q, undan ko'ra mana ustida yurgan yaxshi-ku. 9 ga, 10 kdan beryapti bu даже. 60 ga pul yig'amiz, buni kuchaytiramiz halicha. Oy, zonam kuchayib ketgani qaranglar, bolalar. Вообще yo'q, вообще zo'r ekan bor. Kuchaytirib tashlasang, дохуя pul berar ekan. Mana shu yoq. Sota oldim. Ani 250 kaligi ichida chiqar ekan, 250 kaligini. O'zi ham event bor-ku, hozir дофига pul beryapti. Да. Event tugadimi? Ye, event tugab qoldi. Давай, mana bu yerda hozir yana bir 7,5 million dollarga aniq qilsa bo'lar ekan rebirth. 7,5 million dollarga. Menga bitta bosganda 200 ga beryapti. Ё-моё. Bu 400 oldim. Yo'q, a? 253 kadan beryapti menga hozir. Давай. 7,5 million. Yo'q, a? 7,5 millionga ochiladi. Ё-моё. Ё-моё, ё-моё. Qanday ishlayman ostanga? Qanday tashlayman ostanga? Pul ko'pmi deyman sanda. E, bunaqa легендарный Honey keyboard kerak ekan. Легендарный Honey kerak ekan, bolalar. Honey keyboard olishimiz kerak. Bu yoqqa kechaman yonimga, narsa bersa bo'larmikan senga? Bu yoqqa kech yonimga. Eh, hozir to'xtadan Honey keyboard olishim kerak. Man kuchaytirakda. Да, yonimdasan o'zi. Oy, чётки qilib yubordim. Oy, легендарный buni. Bu yoqqa. Ha, bir narsa berib ko'rmoqchiman senga. Bersa bo'larmikan? Wow. Man ochib bersa bo'larmikan senga? Dur, bu yoqqa o't, bu yoqqa o't, bu yoqqa o't. Buni berib bo'lmayapti. E, buni ham berib bo'lmas ekan. Легендарный Popit bola 11 ta Robuxga o'tsa bo'ladi. 20 minutdan o'chir ekan. Oy, ochildi. Nima tushar ekan Amerikadan? 20 minutlik ichida. Ye! Nima bu? Oy, buni qara. Oy, ye! 2,5 ka 5 ga beryapti. Mana qara, qancha beradi? 250 ga beradi. Дофига kuchaytirib tashlaganman. Вообще. Ha, 1 ka beryapti. Mana дофига beradi. Oy oy oy, mana дофига beradi. Buni qara, 300 kadan beryapti. Men aytaman, Honeyni olishim kerak-da, Honey deganda. Keyin men ishchi olaman. Juda ham ko'p ishchi olaman hozir. Oy, shuncha ishchi oldim. 5 ta ishchi olibman. 5 ta ishchi nimaga kerak edi? O'zi 3 ta narsam bor. Bunga ham qo'yib qo'yamiz ishchini. Да, bunga ham qo'yib qo'yamiz. Yana ishni qo'yib qo'ysa oladimi? Yo'q, bunga qo'yib bo'lmas ekan. Да, tezroq yugurish kerak. Нормальный pul beryapti hozir yugursa. И keyin bolalar yana mana bu yerda 50 millionga uchirsa bo'lar ekan. 115 million chiqdi. Yo'q, a? 400 millionlik chiqdi menga. Yeah. Mifik, kosmik. Nega u kerak emas? 2 million chiqdi, 700 million. Yo'q. Ustidan keltirgan. Menga Honey degan, легендарный Honey. A, yo'q ketdi. Va, yo'q ketdi. Menga Honey degandan kerak. Honey, Honey, давай, давай. Honey keyboard yo'q, buni ham Poppy ochdik. Honeydan chiqmay reverslarimda o'sha. Да, chiqadimi o'zi bolalar? Bu chiqadimi o'zi? Давай. 50 millionga kuchaytirsammikan yoki soni? Легендарный slime cake crate. Bunaqa narsa emas, bu bunaqa sariq bo'lishi kerak-da bolalar. Menda borku. Bu ham emas. 67 million. Mana shumikan yoki? Ay, mandan chiqmasin deb. O'shani olib ko'raman hozir, to'xtab turda. Menda bor. O'shani olib ko'raman hozir, to'xtab tur. Mana 5 kadan beryapti, buni ham bossa нормальный. Nima? Nima? Au. Nima? И. Ha, 1 million bor, 7 million bor. Qanaqa bo'lding 1 millioningga 67 million? Ay, ay. Qani? Ye? Qanaqa bo'lding? Aldiysan Sardor? Ay, qarang. Man yana bosib turadi. Ha. Ustini endi bosib turadi, olib ketdi. I? Qanaqasi deb pulim ketgani yo'q-ku. Va ketdi. Man pulim ketgani yo'q-ku. Va Yo'qmi-yo? Qarang, 1 million bor. Ochib ko'ramiz. Yana To'xtanglar. 1 million bor. Nima tushar kechira ochib ko'ramiz. Tung tung sahur? Ah, kim buni? Yo'qmi yo'q? Qanchadan beradi? 47 ka? Ko'rdingizmi? Aytdim-ku. Kuchaytirsang. Oy oy oy, qanchadan beryapti? Milliondan beryapti. 1 beryapti sekundiga. Yo'qmi yo'q bola, 1 milliondan sekundiga beryapti. Ishchi qo'yib qo'yamiz bu yerga, pul ushlab turadi bular. Keyin buni bosamiz. Bola hozir 400 millionga ham chiqqandi. E, qanaqasiga san 67 million olindi? Bu olinmayapti endi. Hozir olarmikan? E, bu menimcha баг bu. 600 mingdagi olinadi, o'zi pulim bor. Nima? 700 million nima kerak? Shuni aytaman-da, 700 millionga borish kerak edi. To'xtanglar, yana chiq, 67 million, yana olib ko'raman. 67 millionga chiqmayapti. 1 milliard, 1,5 milliard chiqdi. Yo'q, he? Voy, 2 million. 200 millionligi chiqdi menga, 200 millionlik. Bu 5 milliard chiqdi. Ko'rdim. Qani? Yo'q, bo'ldi. Da, yana hozir 67 millionga chiqsa zo'r bo'lardi, hozir olib ko'ramiz. 400 millionga chiqdi. Endi bermaydimi? Bilmadim, o'zi do'st chiqib qoldi-ku. Men olib turadi. O'sha 67 millionga yana chiqsa-chi. Voy. 900. Mana shuni ichidan chiqadi mana Rebirth'dagi. Yo-mayo. Topdim, bolalar. Necha? 950 million dollar bor. Keling. Mana unda dafiga beradi, mana shu desa. Sopaga. 1,5 milliondan beryapti. Ko'p pul bu, kam beryapti ko'p pulga. To'xtada. Mana qara. Yaxshi kam. Yo'q, hozir iz yig'ib tashlaydi bular. To'xtada. Shopdan ku. Shopdan. Qanaqa shop? Yo'q, shop. Qanaqa shop? Ya. Shopdan. Da qo'ymisan? Na shop bayma. 72 to'g'ri so'nglaman. Yo'q hali X luck bolaga 2x money olib qo'yganman, qara. Fast conveyor bor ekan. God pack bor ekan. Cosmic slime bola mythic. Squishy dumpling berar ekan divinelik. Rob. Короче, mana bu yerga qo'yamiz. Oling. 1,5 millionda 150 million dollar pulim bor. 950 million dollar insam bo'ldi. Mana 700 ga bir wrap qilib. Mana pro pack ichida bor ekanda. Bu qara. Oy oy, God pack ichida pizdezlari bor вообще. Nima chiqar ekan uning ichidan, a? 180 million. Bo'ldi, mana shu olish kerak edi-da. 80 million ollar ham yoki. Oling, mythic. 80 million olib ko'ramiz, bo'ldi. Ochib ko'ring. Ichidan nima chiqar ekan? Qo'lingizdagini Let's olsang. go. 27 Robux. Zo'rmi? Bir shot ekan. Voy, bila. Qayda nima chiqar ekan? Hozir ko'rakchi bola nima chiqar ekan? Ko'm ko'k. Men beradi. Man kiyimga o'xshagan ko'm ko'k narsa. Nima bu? Water drop deydimi? I? Nima bu? Nima bu? 2 milliondan beryapti. Yig'anda 12 milliondan beryapti. Uni ketishini. Boshqasini kechadiring. Pulim ko'paysin, qaranglar, bolalar. Yo-mayo. 680 million, bila. Qara. 2 milliard pul. O'sha pulim dafiga, bolalar. Voy. Va 2 milliard kam kuchtirib yuboradi. 2 milliard bor. Oy, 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 bitga ish qo'yib qo'yamiz. Yo, to'xta, mana ovoz bor ekan, kuchaytiraman. Kuchaytiring. Ona. 67 millionlik. Al. Tekin ko'zani 67 millionlikda. O'zi tekinga berar ekan buni. Ha, bir rasmi osku. Da. Ona. Xohlagancha olsa bo'lar ekan, Amir. Olib tasha hozir, ertaga kirganingda ovoz ochib turadi. Bu Rebirth. Mana Rebirth'ga kerak narsa. Ha, chiqib turar ekan, ha? Va, ya Rebirth'da. menda o'zi ketdi-ku. Va o'tkazib bularni. 400 million kerak emas. To'xta. Ona. Oy, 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 Ey, ketdi. 950 millionga o'tib ketdi. 110 million. Ey, 115 million. To'xtab tur oz. Qani oz. Qimmatroq chiq. Yut! Divine! To'xta, 9 Robuxga qaytaramiz. 9 Robuxga qaytaramiz. Voy. Yo-ma-yo, nima chiqdi? Divinemidi hozir? Qani? Mana. Voy. Nima bo'ldi? Nima bu? 3 soatdan ochiladi. Oh! 108 ochaman nafik. Давай, ketdi. Voy, bila. Yo-ma, nima chiqadi ichidan? Ko'ramiz oğlum, nima chiqadi ichidan? Let's go. Oy, nima bu? Och. To'xtaladi, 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 to'xtaladi hozir. Bundan kattalashtirib olaylik hozir. 109 milliondan beryapti. 500 600 Voy, milliondan voy, voy. Divine. 600 milliondan beryapti, buni qaranglar. Yo-ma-yo. Qanaqasiga, bola? 1 milliarddan beryapti. 1,5 milliard. Yexi, bola, biz bu o'yinda yutib yubordik o'sha. Yorib tashladik. Bo'ldi, ish qo'yib qo'yamiz, и всё, bola. Dafiga pul ishladi. Hamma ishlarni sotib olaman, mana. Bo'ldi, 8 ta ishchini 8 tasini olib yubordim. Uni ochib qo'y. Nima bo'lsam yo'qolib ketadi narsalarim. Hammasi emas-ku. Yo'qolib ketsa-chi anavi hozirgi. Qaniydi-ku? Yo'q, 60 milliard pulim bor, ey. Ochib bering, ikkita bo'lsa. Mana o'sha tashlaymiz. Bu ham oz нормальный dan beradi, bor 50 million уже. Oy oy oy, 100 milliondan berish boshlaydi hozir mana. Давай, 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 kuchaytir, hamma kuchaytiramiz. 100 million qilib tashlaymiz hozir, 100 million. 100 million qilib yubordik уже. Buni qara. Oy oy oy, qanchadan beradi? 30 milliard Voy, pulimiz bor. zo'r, ha. Да, вообще. Ishchilar qo'ying bir joyga. Ishlarimizni bitta joyga qo'yib bo'lmaydi hammasini. Mana uni qara, 100 milliard ishlab yubordik-ku bu. Yexi. Kuchaytiring ularni. Kuchaytiramiz hozir. To'xta, 2 3 milliarddan beryapti уже. Давай, soqqalarni kelishini qaranglar. Yana kuchaytiramiz. 3 milliard bo'ladi. Уже 3 milliard. Voy, bila. Mana 3 Ukam, milliard pul yo'q. yutqizding-ku, ukam, yutqizding-ku. Robux ishlatdingiz. Robux ishlatgan yo'qmi? Robux ishlatgan yo'qmi? Ya, Да. ya. Buni ham olamiz. Yaxshi, 69 milliard. Yo'qmi, 77 milliard. 87 milliard. Yana kuchaytiramiz hozir. Давай, 87 million. Og'ay. Oy, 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 nima? Meni olib ko'ring. Yo'q, hali Robuxlar kuyab qoladi. Ya. Ye, jinnimisan? 200 milliard olishim kerak man, 200 Yana milliard. 200 Robuxga bering. Qani, och, 100 milliardmidi? Oh. Bo'ldi, morlar, yana bitta upgrade qilamiz. Oy, Max bo'ldi. 950 million, 350 million. 400 millionga sota olaman. E, chiqqanini sota olaman bor-ku. Chiqqanini sota olaman. Qimmatlari tushmanga 950 million. Buni ham sota olamiz. Mana shu eng qimmatlarini sota olamiz. Pulim ketgani bilinmaydi ukam. 7,5 milliardlikdan olamiz. 5 milliard, 7,5 milliard. Og'ay, ko'p qo'ying, ertaga ochasiz. Да. 5 milliard yana. Qaytaring 9 Robuxga. O'g'lim. 1,5lar. Yangi ay. 50 Oy milliard. oy oy. Yo'qmi, yo nima bu 50 milliardlik narsa. Oğlum, trenddagina-ku. Asosan. Да. Olsangiz yana ola chiqar ekan. 1,5 milliard, 675 950 Aa, 80 million. ochilmaydi u. Nima? Uxlab turadi, kasbadi u. Uxlab turamizda. Yanka 3 satmadi. 50 milliard yana. Oy. Yo'qmi? Pulim вообще ketayotgani yo'q bor, eng qizig'i. Una? 25 larliklar мусор ekanda. Давай, mana bilan qo'yib tashlaymiz hozir. Va sumkam qayerda? Mana uni 2-3 ta qo'yib tashlashim kerak-da. Yo'q. Open backpack mana-ku. Mana bu yerga qo'yamiz. 3 soatdan o'tar ekan. Ya. Mana ochib yana bitta qo'yamiz. Kun ekan u. Да, mana ochamiz. Ichi qo'yib qo'yish kerak, ichi qo'yib o'zi emas. Yo'q. Trillion bor. Voy, bila. Yo'qmi, yo'q. Давай, bolalar. Mana qo'yib tashlaymiz bazamizga. Ertagacha ochilib tursa, вообще yoraveradi. Bir u bir soat deyman unga. Ha, 7 Ama minut. ko'proq olib qo'ying. Keyin ochasiz ertaga. Ertaga ham. Mana ochib qo'yaylik. Oh, 3 soat. Yo'qmi, yo'q, divan, bolalar. Yo'q. 50 milliardlik olib tashlash kerak dafiga. Да, 50 milliardlik chiqadimi? Yo'q, chiqmayapti hozir. Uni chiqdi. Короче, bor, shu videoni tugatamiz, bolalar. Videoga kanalga obuna qo'shib unutmanglar, bolalar. U video juda, o'yin juda ham zo'r ekan, bolalar. Keyinroq ko'rishguncha xayr.